San onangni qorni qanaqa edi? Maniki zo'r, sharoitlar zo'r edi. Necha kilo tug'ilding, jo'ra? Ey go'dakkina, isming nima? Man qayerdan bilaman kecha tug'ilgan bo'lsam? A sen Jasurni bolasimisan? Ya siz тупой misiz, amaki? Man kecha tug'ilgan bo'lsam, qayerdan bilaman kimni bolasiman? Kimni u? Kim u? Man ko'rmaganman dadamni. Dadangni radardan 34 ta shtrafi bor. Dadangga ayt, to'lab qo'ysin. Jarimalar vaqtida to'lanishi kerak. Shu gaplarimni yetkazib qo'y. Ketdik. Ya bu qanaqa dada bo'ldi ekan, a? Tug'ilishim bilan menga problema olib kelyaptimi? Чёрт побери. Shuncha o'rgatishning nima keragi bor? Man bir tug'ilmay ekan. Ye, pushti kamarimdan bo'lgan bolam chiqdi mana. Dadaji, shuncha chaqaloqni oldida mani parod qildingiz. Oyi, qaysi mashinada ketamiz, ketdik. Ha o'g'lim, tug'ilishing bilan недовольный san? A, недовольный bo'laman dada. 34 ta ham radarga tushasizmi? O'g'lim, sen bilmaydigan narsalar bor. Har tomoningda radar, Nexia uchlarda turadi, ro'parangdan kelib uradi. Bilmaysan desan. A, bitta radar detektor olsangiz bo'lmaydimi? Oyi, jam, gapimni bo'lmang. Mana hozir mashhur bo'layotgan inspektor radar detektori. Lina 2 усилитель i bor. Radarlarni aniqlash bo'yicha eng so'nggi texnologiyalari bor. Endi shu понятка bilan sizga понятка o'rgatmasam kerak, dada. Неужели, ha? To'g'ri, bola. Qanday yalardi buni? Menga qara, Jasur bolasi. Dadangga ayt, soliqdan qarzi bor. Soliqlarni vaqtida to'lash kerak. E, boring amaki, o'zidan so'rang dadamni. Mandan nima so'raysiz? 3 kun bo'ldi dunyoga kelganimga, shuncha problema olasini emasin. Problema ruschami? Ha, ruschani ham o'rganib oldim уже.